assalomu alaykum bo'lajak dasturchilar bugun darsimiz orqali kameradan yozilgan tekstlarni tekst rasmga olishni o'rganamiz ho'p misol uchun mana shu dasturimizdan oi dasturimiz oxirida ushbu natijaga erishamiz ya'ni ekrandagi yozuvni yoki qog'ozdagi yozuvlarni ekranga yozib chiqishni salom yaxshimisizlar ushbu ma'lumot kompyuter uh, orqali yozilgan ushu ma'lumotni telefonga yeah. uh, chiqarishimiz mumkin bo'ladi endi dasturni boshladik uh, buning uchun biz birinchi o'rinda o uh, fa new proyekt uh, yangi proyekt ochamiz uh, bu tekt recognition from camera kamera orqali tekst o'qish deb nomlasak birinchi o'rinda uh, minimal uh, appi tanlaymiz undan so'ng yangi proyektga asosiy oynamiz asosiy oyna hop uh, finishni bosamiz endi hozirda android studia uh, proyektimizni yaratmoqda ya'ngi proyektimiz siz sозdat bo'lgandan so'ng hozir gradil yuklayapti birinchi o'rinda bizga keraksiz test papkalarini o'chirib yuboramiz undan so'ng buel gradl degan mana proyekt bo'limidan buyel gradle degan faylni ichiga bizga kerakli bo'lgan bizga kerakli bo'lgan kutubxonani ya'ni a, biz foydalanmoqchi bo'lgan play services google deb play services kutubxonasini yozamiz com tohka google tochka android tochka gms ikki nuqta Play, services vision vision buni bizga kerakli bo'lgan o, versiyasi o'n ikki точка nol bir versiyasi bizga tushadi va sinxronizatsiya qilamiz sinxronizatsiya qilganimizda grader avtomat holatda ushbu qo'shilgan yangi kompilyatsiya qilmoqchi bo'lgan kutubxonamizni internet orqali yuklab oladi hozir bizga bu o'n ham chiqqan yangi versiya deyapti bizga bu muhim emas 12.0 ishlatganimizda bexato ishlaydi hozir gradu yuklab tugatib olgandan so'ng biz keyingi etapga o'tamiz Hozir Hop, <laughs> and endi android manifest faylga manifestga -ke bizga keraklik bo'lgan metadata ya'ni foydalanmoqchi bo'lgan googleni funksiyasidan foydalanamiz o ichidagi visionni ichidagi dependenci dependencis valui endi bu valuesi ocr hisoblanadi va biz dasturga ruxsatnoma ya'ni permission berishimiz kerak bo'ladi kameraga bu kamera orqali ishga tushirganimizda kameraga ruxsatnoma berishimiz kerak bo'ladi undan so'ng <laughs> oynamizga o'tamiz va oynamizda kerakli bo'lgan birinchi relatif layout asosiy oynamizda bizga view shart emas va kamera orqali ko'rishimiz kerak bo'lgan surface yiu bu to'liq ekran bo'lsin va idisi surfece vie vi sifatida ishlatsak bo'ladihop so'ng o'qilgan ma'lumotlarni ekranga chiqarish uchun op tekstyiu joylaymiz buni id idisinireul deb id berishimiz mumkin mizim. buni pastki tomonda joylashishini va ho'p uni tekstini sayzini hop yigirma spda tekstini colori hop android color white oq tekstdan foydalanamiz va hop tekstiga hop tekstiga misol uchun ho'p uh, kameradan o'qiting deyishimiz mumkin bo'ladi kameradan o'qiting endi kod yozishga o'tamiz birinchi o'rinda kerakli bo'lgan uh, bizga o'zgaruvchilarni e'lon qilib olamiz surfece vie bu bizga kamera view bo'lsin uh, kamera ko'rsatuvchi view va tekst Tekst viemi tektvii result ma'lumot chiqaruvchi va bizda kamera source kamerani ishga tushiruvchi kamera sourcimiz bo'lsin va o'zgaruvchi final holatda kamerani ishga tushirish uchun request id kerak bo'ladi bu ixtiyoriy raqam bo'ladi sizga kerakli bo'lgan kamera <mim> viimiz teng bo'lsin find view by id r er, ichidagi idni ichidagi surface view bu surface view hozir intetializatsiya bo'lmagan shuning uchun bu joydan kopiya qilib tashlashimiz mumkin va result teng find view by id text resulta teng bo'lsin undan so'ng biz o'zgaruvchi text recognizer dan faydalanamız tek, z, nicer, yani text recognizer tem bolsun yangi text recognizer ya bunu hoş bunu bu bu get application context kılamız ve bundan çıkkanı build yıl ve bundan sonra şart yazamız eğer da text recognizer is operation tabi da else kamera kamera source bizce source'umuz temin olsun new camera source toçka builder get application context ve text recognizer malumatımızı ve set set facing camera source kamera source kamera facing back dolamız ve requested preview size diyeceğim fonksiyonu var bu sizeımız kameradan kilitleyeceğim kameranın razmira malum oldu kamera diye bizde ki request apps bu 2.0f sorunada ve ondan sonra enable set after focus true yani kameramız avtofous true bo'lishini ta'minlaymiz va build qilamiz undan so'ngp uh, undan so'ng kamera vini kamera viewimizni view get holder holderini olib et col back ma'lumot qaytaruvchini yaratamiz bu joyda ikkita bor bu birinchisini ya'ni ikki yozilmaganini tanlaymiz va surface created bo'lgan holatda o kamera source'imizni start ishga tushirib yuboramiz va buni ichiga kamera viudanop oh, get holder holderni jo'natamiz bizga bu xatolik beradi permission ruxsatnoma ya'ni kameraga ruxsatnoma bor yo'qligini tekshirishimizni so'raydi biz bu joydan tekshirtiramiz agarda bu joyga get application context yoziladi agarda op uh, kameraga ruxsatnoma berilmagan bo'lsa bu joyga biz yozishimiz mumkin hop uh, activity compat orqali biz activity compat request permissions asosiy oynaga точka new string stringdan so'ng bu joyga manifest ichidagi permission ruxsatnomadan kameraga ruxsatnoma berishini so'raymiz va bizga kerakli bir o'zgaruvchimiz id ni jo'natamiz va mana bu joyda olamiz xatolik de bersa xatolikni ko'rsat deyishimiz uchun undan so'ng biz bu joygaop control o de ezganimizda cont oyozganimizda bu joyda uh, bizga kerakli bo'lgan funksiya bor ya'ni on request on request permission result ruxsatnoma so'ralganda degan de biz bu joygao shart uh, yozishimiz kerak bo'ladi bu request kodimiz qaysi so'rovmiz keys holati uh, biz jo'natgan id ga teng bo'lgan holatda hop shart yozamiz if grant results nolinchisi teng bo'lsa package menejerni ichida granted bo'lsagina ho'p shart yozamiz bu shartni bu joydan olishimiz mumkin bo'ladi ya'ni xo'sh bu joydan olsak ya'ni granted bo'lmagan holatida holatda self granted bo'lmasa granted bo'lmagan holatida buni formatlab olamiz tekislab bu return ya'ni chiqib ket deymiz orqaga qaytib ket deymiz agardaop ruxsatnoma bor bu bo'lsa biz kamera sourcimizni start deymiz va unga camera viewdan camera view get holder holderini olamiz va buni tra ichiga siqib qo'yamiz endi keyingi ishimiz bu joyga destroy bo'lgan holatida ya'ni kameramiz kameramiz chiqib ketgan holatida kameradan chiqib ketgan holatimizda biz kamera soreni to'xtatishimiz kerak bo'ladi stop qilishimiz kerak bo'ladi va bu joyga uh, text recognizer tochka uh, set processor new detektor prosessorni de tanlaymiz uh, buni tanlaganimizda bu uh, joyda avtomat o'zi ikkita qilib funksiya yozib beradi bu joy qachonki tekst topilganda degan funksiyamiz bu joyga shart yozishimiz birinchi o'zgaruvchi e'lon qilamiz spera ma'lumotlarni ol olishimiz kerak bo'ladi tekst blok jo'natamiz tekst bloklarda item bundan so'ng detection ichidagi get detection items bu detection ya'ni topilgan ma'lumotlar to'plamini oladi agarda hop uh, item d razmeri 0 ga teng bo'lmasa deyishimiz mumkin text tekstvieni ya'ni biz text resultimiz rezultimizni resulti post new ranable deb uh, ya'ni uh, orqa fonda bu funksiyalarimiz постоянно orqa fonda doimiy orqa fonda ishlagani uchun post qilganimiz oldi user interface foreground da ishlashi uchun ushbu uh, kodni yozishimiz kerak bo'ladi ya'ni runnable dan foydalanishimiz kerak bo'ladi uh, stri builder rbl bu so'zlarni ya'ni uh, o'qilgan kamera orqali o'qilgan ma'lumotlar bir qator ikki qator besh olti qator bo'lganligini birlashtirishimiz kerak bo'ladi ya'ni text view ga uh, bitta set text qilishimiz kerak bo'ladi shuning uchun string dan foydalanamiz bu besh olti qator so'zlarda uh, bir qator sifatida foydalanishimizga imkon beradi for in i teng noldan hop iimiz item ya'ni topilgan ma'lumotlarni sayzigacha aylanadi va u davomida i ga 1 ni qo'shib ketadi hop text block, text block item bitta item bo'lgani uchun item deymiz Items ichidan value at i i iichi elementini olamiz va string builder dan string builder ga append qilamiz apent qilishda atimni get value qiymatini yozdirtiramiz String strin yana yangi qatorga yozadi har bir qatorda yangi qatorga yozishini ta'minlaymiz undan so'ng text textga text result ga set text qilib string builder string builder tochka tu string qilib string buildirni ichidagi ma'lumotlarni olamiz endi ushbu tuzgan dasturimizni telefonda ishga tushirib ko'ramiz hozir bu joyda qizarib turibdi bular gradul sinranizatsiya bo'lganda avtomat to'llanib ketadi telefonimiz ulangan shunga ishga tushiramiz <laughs> we'll see you again mana yani, dasturimiz ishga tushdi va bizdan kamerani ishga tushirishimiz uchun ruxsatnoma so'rayapti agarda biz разрешить ezmasak da, dastur e, kamerani ruxsat ololmasdan ishga tushmaydi biz разрешить ezamiz va kameramiz ishga tushdi e, bu joyda kameradan o'qiting deyapti mana yani, harflar chiqishni boshladi endi biz boshida ko'rgan o'sha şey yozilgan tekstimizni kameraga olib kelamiz qarab turib ko'ring ko'rganingizdek salom sizlar kameramiz yaxshi ishlamayapti hop uh... <türk> salom sizlar nima gap mana ushbu bugungi darsimiz orqali ushbu dasturni uh, yaratishni o'rgandik e'tiboringiz uchun rahmat